Tut. Hey aka, nima qilyapsiz? Tovug'ingni o'g'irlayapman. Ye, aka, unday qilmang. O'zi tovuqlarimni kreditga olganman. Aka, nima qilyapsiz? Telefoningni o'g'irlayapman. Jonim akam, bunaqa qilmayman, o'zi рассрочка ga olganman telefonimni. Ema. Ma. Rahmat aka, insofli o'g'ri ekansiz lekin. Aka, nima qilyapsiz? Mashinangni o'g'irlayapman. Ya qo'ying aka, unday qiynamang odamni. O'zi moshinani lizingga olganman. Qiynamang. O'chir. O'chir. Ha aka. Yaxshi. Oh, chempion sendvich oldingmi? San bilasan nima yeyishni, a? Bu zo'rda, bu Samarqandda, Buxoroda, Navoiyda, Qarshida sotilyapti-da bu, a? Bu manga, давай san uyingga sur. Qo'ying aka. Ya nima qo'ying? Ya sani nima muammoing bor? Nima bir рассрочка ga oldingmi? Nasiya savdoga oldingmi san ham? Nimaga olding? Dadam nomlariga qarz yo'ldim. Ya. Ma, Tari qol uyingga! Tari qol! Ya tavba qilib, o'g'irlik ham qilib bo'lmay qolibdi-ku! Nima ish qilish kerak? Ya, hamma qarzga nasiyaga olgan. Ha. Ya men tikuvchilik qilaman ya. Kasbim tikaman.